1095 yil Clermont, Fransiya. Rim papasi Urban II butun Yevropadan ruhoniylarni va Yevropa kuchlarini musulmonlarga qarshi salib yurishi uchun mablag' yig'ishga chaqirdi. Bu bilan Urban Yevropa qirollariga bo'lgan avvalgi ta'sirini tiklashni xohladi. Fransiya, Angliya, Gollandiya, Germaniya, Daniya va boshqa Yevropa mamlakatlari Arabiston yarim oroliga bostirib kirish uchun qo'shin tayyorlashga kirishdilar. Asosiy zarba berilgan falastinliklar va suriyaliklar bunday ulkan armiyaga qarshi turishga tayyor emasdilar. Payg'ambarlar shahri Quddus ham ishg'ol qilindi. 1099-yil Quddus aholisi qilichdan o'tkazildi. Bu kun tarixdagi eng qonli kunlardan biri edi. Salibchilarning otlari musulmonlarni to'kilgan qonlarida daryoni kechgandek yurardi. Ular Quddus aholisini shafqatsizlarcha qirib tashladilar. Lekin ular hiyla qilsalar, albatta Allohning ham hiylasi bordir. Alloh bu salibchilarga qarshi buyuk qahramonlardan birini yubordi. U salibchilarni yer tishlatib, muqaddas Quddus shahrini ulardan ozod qildi. Salohiddin Ayyubiy, Hijriy 532-yil, Melodiy 1138-yilda Tikrit shahrida tug'ilgan. Uning otasining ismi Najmuddin Ayyub edi. Salohiddin 12-asrdagi musulmon rahbari, Suriya va Misrning sultoni. Yevropa va Rus an'analarida uni Saladin deb atash odat bo'lgan. Ammo uning asl ismi Al-Malik An-Nosir Abul Muzaffar Yusuf ibn Ayyub. Va uning faxriy laqabi bo'lgan Salohiddin esa dinning yaxshiligi degan ma'noni anglatadi. Qisqacha qilib aytganda, uning asl ismi Yusuf ibn Ayyub. Salohiddinni kelib chiqishi kurd bo'lgan, ammo kurdlar ichida yashagan arab degan rivoyatlar ham mavjud. Keyinchalik u Ayyubiylar davlatiga asos solgan. Salohiddinni hukmronlik davrida Misr, Suriya, Iroq, Yaman va Hijoz gullab yashnagan. Salohiddinni bolalikdagi dastlabki yillari to'g'risida deyarli ma'lumotlar yo'q. U 30 yoshiga qadar Qur'on, tafsir, hadis va boshqa ilmlarni, shu jumladan harbiy sohani o'rgangan. U yollanma askarlar oilasidan bo'lganligi uni keyinchalik harbiy faoliyatini eslatadi. Salohiddinni oilasi uni harbiy faoliyatini boshlashga sabab bo'lgan va o'sha yillarda Nuriddin Zankini muhim sarkardalaridan bo'lgan amakisi Asaduddin Shirkuh uning mashg'ulotlarini nazorat qilgan. Shirkuh o'sha paytda Zankilar davlatining bir qismi bo'lgan Xalab va Damashq amiri edi. Salohiddinni barcha ustozlari orasida u eng muhimi edi. Salohiddinni bolalik davrida Abbosiylar davlati tarqoqlikka uchray boshladi va bir necha davlatlarga bo'linib ketdi. Misrda Shiya Fotimiylar hukmronlik surardi va ular Bag'doddagi Abbosiy xalifasini tan olishmagan. O'rta Yer dengizi sharqiy qirg'oqlari Sinay yarim orolidan Kichik Osiyoning o'ziga qadar salibchilar tomonidan qo'lga kiritildi. Mesopotamiya va Suriya Nuriddin Zankini nazoratida edi. Yilda Salohiddinni amakisi Asaduddin Shirkuh Misrni qo'lga kiritishga harakat qildi. Lekin bu yurish ko'p sonli askarlarni yo'qotishlarga olib keldi. Quddus qiroli va Fotimiylar ittifoqchilikda ularga yetarlicha qarshilik ko'rsata oldilar. Lekin oradan bir yil o'tgach Quddus salibchilari Fotimiylar bilan ittifoqni buzdilar. So'ngra Fotimiylar xalifasi Al-Adid Nuriddin Zankidan yordam so'rab murojaat qildi. Unga xat yozib, Misr musulmonlarini salibchilardan himoya qilishni so'radi.
Nuriddin Zanki sarkardasi Shirkuhni Misrga yubordi va 20 yoshlar atrofida bo'lgan Salohiddin amaksi Shirkuh bilan Misrga yo'l oldi. Shirkuh avvallari unga dushmanlik qilgan Misr vazirini qatl qilib, uni o'rnini egalladi. Natijada Asaduddin Shirkuh Misrni qo'lga kiritdi. Misrni qo'lga kiritgan yili Shirkuh vafot etdi va Nuriddin yangi vorisini tayinladi. Lekin Fatimiylar xalifasi Al-Adid Salohiddinni yangi vazir qilib e'lon qildi. Salohiddin amaksini izdan borardi, lekin u Misrni qo'lga kiritgandan keyin vafot etdi. Natijada Alloh Salohiddinga umuman kutilmagan yerdan kuch-qudrat berdi. Olimlar va tarixchilar tomonidan Fatimiylar Shia davlatining xalifasi Al-Adid nega sunniy bo'lgan Salohiddinni vazir qilib tayinlaganligi hali hanuzgacha aniqlanmagan. Ibn al-Asirning fikriga ko'ra, xalifa bu tanlovni maslahatchilari tomonidan Salohiddinni yosh va kuchsizligi, amirlarning hech biri unga bo'ysunmasligi haqida aytgandan keyin qilgan. Ammo amirlarning aksariyati uning nomzodini qabul qilishdi. Salohiddin nomzodini taklif qilgan maslahatchilar Zankiylar davlatini zaiflashtirishni umid qilishgan. Lekin Al-Vahraniyning fikricha Salohiddinning oilasining harbiy sharafi va uning oliy janobligi uchun tanlashgan deb yozadi. Shuningdek, Imoduddinning fikricha Shirkuhning janozasidan keyin xalifa maslahatchilari o'rtasida fikr ikkiga bo'lindi va Zankiylar Salohiddinni tanladilar. Natijada xalifa uni tan olishga majbur bo'ldi. Ushbu davrda islomiy rahbarlar o'rtasida kuchli raqobat bor edi, ammo shunga qaramay Salohiddinni Suriyaning aksariyat hukmdorlari qo'llab-quvvatladilar. Chunki ular Salohiddinni Misrga yurish paytida erishgan yutuqlarini bilardilar. U yerda u katta harbiy tajribaga ega edi. 1169-yil 26-martda Salohiddin amirlik lavozimiga ko'tarildi va ilgari bo'lmagan buyuk mustaqillik qudratga erishdi. Ammo shu bilan birga u ko'p muammolarga duch keldi. Nuriddin Zanki va Al-Adid o'rtasida sadoqat to'g'risida savollar tug'ila boshladi. Nuriddin Salohiddinni amir bo'lishidan mamnun emasdi. Chunki Salohiddin uning buyrug'isiz ish tutayotgani haqida mishmishlar tarqalgandi. Hatto Nuriddin Zanki Salohiddinga bir nechta xatlar yubordi, ammo Salohiddin unga sodiqligini bildirdi. Misrda Salohiddin hokimiyatni o'rnatgach, salibchilarga qarshi kurashni boshladi va 1170-yilda g'azoda joylashgan Dorumni qamal qilishga qaror qildi. Lekin Salohiddin Dorumdan chekinib, to'satdan qamal qilishga qaror qildi va g'azoni fath qildi. Xuddi shu yili boshqa qal'alarni ham fath qildi. Bu qal'alarning aksari musulmonlarni o'tayotgan kemalar uchun xatarli edi. 1171-yilda Misrda Fatimiylar xalifasi Al-Adid vafot etdi. Bu mamlakatda hokimiyat ushbu mamlakatni bir necha bor dushmanlardan himoya qilgan Salohiddinni qo'liga o'tdi. Salohiddin birinchi navbatda moliyani tartibga keltirdi va armiyani qayta tuzdi. Salohiddinning asosiy armiyasi turklar va kurdlardan iborat edi. 1175-yilda Abbosiylar xalifasi unga sulton unvonini berdi. Yil kutilmaganda Nuriddin Zanki vafot etdi. Nuriddindan keyin o'sha paytda atigi 11 yoshda bo'lgan vorisi Solih qoldi. Nuriddinning o'limi Salohiddinni siyosiy jihatdan mustaqil qildi va Suriya vafot etgan hukmdorning taxti uchun kurash maydoniga aylandi. Salohiddinga Nuriddin Zankiyning vafotidan so'ng vaziyat juda qiyin bo'ldi. U o'z qo'shini bilan salibchilarga qarshi yurishi
yoki Solihning chaqiruvini kutib Suriyaga borib unga yordam berishi mumkin edi. Salohiddin Suriyani dushmanlari qo'liga tushishidan oldin uni qo'lga kiritish imkoniyatiga ega edi. Lekin Salohiddin ustozi bo'lmish Nuriddin Zankiyning yurtiga hujum qilishni istamadi. Chunki bu uning islomiy qonunlariga zid va salibchilarga qarshi urushlarda uni obro'siga putur yetkazardi. Salohiddin Solihni himoyachisi rolini afzal ko'rdi. Bu unga salibchilarga qarshi harbiy harakatlarni olib borishga va Suriyaning bosqinchisiga o'xshamaslikka imkon berdi. U Solihga maktub yubordi. Uni qilich kabi himoya qilishga va'da berdi va otasining o'limini katta yo'qotish deb atadi. Shamsuddin Ali ibn Dayya va uning ukasi bir vaqtning o'zida Halabni egallab olishdi. 1174-yil yozda Solih isyonni bostirish uchun o'z qo'shini bilan unga yurish qildi. Shaharni qaytarib olgach, isyon ko'targan aka-ukalarni zindonga tashlab, o'zi Halabda qolishni afzal ko'rdi. Salohiddinning nomidan Solihni tarafdorlari bo'lgan amirlarga maktublar yuborildi va bu Suriyadagi ichki nizolarni yanada kuchaytirdi. 1174-yilda Salohiddin Damashqqa 700 otliqdan iborat askarlarni yubordi va Salohiddinga sodiq odamlar yordamida bu askarlar shaharga kiritildi. Salohiddin Damashqda akasini qoldirib, o'zi ilgari Nuriddin Zankiyga tegishli bo'lgan shaharlarni egallashga kirishdi. Uning qo'shni hamma shahrini egallab oldi. Ammo Xoms juda yaxshi mustahkamlanib, uni qo'lga ola olmadi. 1174-yilning oxirida Halab qamal qilindi. Ammo Mosul hukmdori Sayfuddin ukasi bilan Salohiddinga qarshi qo'shin yubordi. Hamma yaqinidagi jangda Salohiddin unga ustun keldi. So'ngra Sayfuddin Solih bilan ittifoq tuzdi. Ammo keyingi yili ular ham mag'lub bo'ldi. Shundan so'ng Solihning maslahatchilari Roshiduddin Sinondan yordam so'rab murojaat qilishdi va Ismoiliyalarning boshlig'i ularga yordam berishga rozi bo'ldi. Chunki u Misrda Fotimiylarni hokimiyatdan olib tashlagan kishidan qasos olishni orzu qilardi. 1175-yil may oyida Izos qal'asini qamal qilish tashkil qilindi. Ushbu qamal paytida 13 hashashinlar Salohiddinning qarorgohiga kirib keldi. Ammo qo'riqchilar ularni vaqtida payqashdi va unga uyushtirilgan suiqasning oldi olindi. O'sha yilning iyun oyida Salohiddin yana Halab devorlariga kelib, u yerda biroz qoldi. Keyin Misrga qaytib, salibchilarga qarshi harbiy harakatlarni tayyorlashga kirishdi. Zankiylar bilan Salohiddin vaqtinchalik sulh tuzdi. Bu uning salibchilarga qarshi olib borgan urush bilan izohlangan. Ammo Ismoililar yetakchisi Roshiduddin Sinonni tahdidi doimo sezilib turardi. Roshiduddin Nusariya tog'laridagi 9 ta qal'ani boshqargan. 1176-yil avgustda Salohiddin Hashashinlarga qarshi harakatni boshladi. Uning ko'pchilik qo'shinlari Qohiraga jo'natilgan edi. Ammo u qal'alarni egallashga bo'lgan bir necha urinishlari muvaffaqiyatsizlikda tugagandan keyin Nusariyani tark etishga majbur bo'ldi. Salohiddin hamma hokimi amakisi yordamida Sinon bilan tinchlik bitimi tuzganligi haqida ma'lumotlar mavjud. Qisqa vaqt ichida Misr, Mesopotamiya va Suriyaning katta qismi birlashtirildi. 1174-yilda Salohiddin Damashq, Hama, Xoms va boshqa shaharlarni ozod qildi. Arab zaminida Quddusni ishg'ol qilgan salibchilar saltanati Salohiddin Ayyubiy davlati bilan o'ralgan edi. Salohiddin bor e'tiborini islom dushmanlariga qarshi kurashishga qaratdi. Salohiddin Quddusni ozod qilish maqsadida salibchilarga qarshi muqaddas urush, jihodni e'lon qildi.
Salohiddin Ayyubiy vazirlik chog'larida yoq 1170-yil Quddus qirolligining chegara hududlariga yurish qildi. Shundan so'ng uning rahbarligida Misr qo'shinlari Qizil dengizdagi Aqaba ko'rfazidagi portni va strategik jihatdan muhim Ayla shahrini fath qilishdi. Keyinroq Salohiddinning sarkardasi Farux shoh Belfort jangida Quddus qiroli Balduin 4-chi qo'shinlarini tormor qildi. Musulmonlarning atriyatlari Sayda va Bayrutgacha yetib bordi. 1180-yilda sultonning floti Iskandariyadan yo'lga chiqib, Ruat shahrini salibchilardan ozod qildi. Quddus qirolligi ustida qora bulutlar paydo bo'la boshladi. Musulmonlar qasos olishlari uchun oz vaqt qolgandi. Salibchilar qo'rquvdan Quddus patriarxini Yevropaga, musulmonlarga qarshi yordam so'rash uchun yubordi. Yevropada delegatsiyalar Salohiddin Ayyubiy bilan bir muddat tinchlik sulhini imzolashga maslahat berishdi. Chunki ularning armiyasida katta yo'qotishlar bor edi. Savoriylarni to'xtat. Damashqqa eson-omon yetib olishingni Tangridan so'rayman. Ortga chekinaylik, aks holda hammamiz halok bo'lamiz. Rozimisan? Yaxshi, roziman. Senga o'zimni eng yaxshi tabiblarimni beraman. Musulmonlar va salibchilar o'rtasida 10 yil u 10 oy u 10 kunga tinchlik sulhi tuzildi. Lekin ko'p o'tmay salibchilar har doimgidek sulhni buzdilar. Ular bir qo'lini sulhga qo'ysalar, ikkinchi qo'li bilan xiyonatga qo'l uradilar. Bu kofirlarning odatidir. Renault da Chatillon Qohiradan Damashqqa ketayotgan karvonni talon-taroj qilishga qaror qildi. Ba'zi rivoyatlarga ko'ra, karvonda Salohiddinning singlisi bo'lgan va Renault uni nomusini toptagan. Boshqa rivoyatlarda esa karvonda Salohiddinning singlisi bo'lmagan. Bu Renault'ga kelgan yolg'on xabar edi. Natijada Renault tinchlik sulhini buzdi. Salohiddinning singlisi. Men Salohiddinning singlisiman. Bilaman. Bu hujum emas. Mana guvoh. Sen aytayotgan bu guvoh oddiy bir yolg'onchi, badaviy-ku. Shunday kun keladiki, Rene de Chatillon, mansabing senga foyda bermaydi. Men Quddus qiroliman va sen Rene qirolning qo'lini o'pasan. Bu uning ikkinchi katta jinoyati edi. Oldinroq u Ka'bani buzishlik uchun odamlarini yollagan. Ular Misrlik musulmonlar tarafidan qo'lga olingan. Salohiddin ularni dorga osgan. Salohiddin Ayyubiy bu hodisadan juda qattiq g'azablandi va salibchilarga qarshi yangidan urush e'lon qildi. U qo'shni bilan Quddus qirolligining ichki viloyatlariga bostirib kirdi. 1187-yilda Krak de Monreal qal'alarini fath qildi. Ibn Ayyubning qo'shni Ras Alma shahrida jang boshladi. Baland tog'dan tusha boshlagan qor ko'chkinlarini to'xtatish mumkin bo'lmaganidek, Salohiddinning qo'shinlarini ham to'xtatish mumkin emasdi. Salohiddin birin-ketin salibchilarga zarba bera boshladi. 1187-yil may oyida Nosira shahri shimoli sharqida asosan ritsarlardan iborat katta atriyat jangda yo'q qilindi. Mashhur Roger de Mulen o'ldirildi. 2-iyul kuni Salohiddin Tivernatni olib, Hittin shahri yaqinidagi Nosira va Tivernat ko'li orasidagi zich halqa kabi salibchilarni har taraflama o'rab oldi. 1187-yil 4-iyul Hittin jangida musulmonlar Quddus qiroli Gidel Uziniyanni qo'shnini mag'lubiyatga uchratdilar. Allohu akbar! Allohu akbar! Allohu akbar! Allohu akbar! Allohu akbar!
o'zi va u bilan tampilerlarning kattalari Gerard de Ritforn, Amor Lusignan, Baron Gilel va boshqa ko'plab zodagonlar asir olindi. Shu vino bo'lgandami? Men suvni senga berganim yo'q. Ha, to'g'ri. Salohiddinning qo'shini bir quduqdan ikkinchisiga qarab yuradi. 4 kunda shu yerda bo'ladi. Nari borsa 5 kunda. Hittinda g'alaba qozongan sulton tobora ilgarilab ketdi. Alloh Salohiddinga dushmanlar ustidan keyingi g'alabalari uchun kuch-qudrat berdi. Yangi harbiy harakatlar natijasida sulton Tripoli janubidagi ko'plab shaharlarni ozod qildi. Ibn Ayyubning qo'shinlari Akra ustiga yashil bayroq tikishdi. Buning ostidan Bayra va Sayda qo'lga kiritildi. Arabiston va Shimoliy Afrikadagi barcha masjidlarda Allohni ulug'lab Salohiddinni haqqiga duo qildilar. Navbat Yaffa, Kesariya va Askalonga kelgandi. Salohiddinning vafotidan keyin yana bir qahramon Sulton Zohir Beybars salibchilar hukmronligiga chek qo'yib ularni ozod qildi. Salohiddin davriga qaytsak, ushbu harbiy harakatlar natijasida Quddus Yevropadan uzilib qoldi. Salohiddin eng muhim harbiy yurishlardan biriga tayyorlana boshladi. Quddus va uning atrofi hanuzgacha salibchilar qo'lida edi. Shuni ta'kidlash kerakki, Arab diyoridagi Quddus shahri Yevropaliklar tomonidan bosib olinishidan oldin Nasroniylar va Yahudiylar bemalol tashrif buyurishgan. Chunki bu shaharda ular uchun muqaddas joylar bo'lgan. Salibchilar u yerga kelishlari bilan arablar va yahudiylarga kirish deyarli yopildi. Musulmonlar ibodatxonasi salibchilar tomonidan qurshovga olindi. Salibchilar tomonidan qurshovga olingan Umar ibn Xattob masjidiga kirishning ochilishi barcha musulmonlar uchun sharafli ish edi. Salohiddin Ayyubiy kofirlar uning orqasidan zarba bermasliklari uchun Tivernatning janubidagi strategik jihatdan juda muhim bo'lgan qal'ani qo'lga oldi. 1187-yil Salohiddin Ayyubiy va uning qo'shni Quddusga g'olib sifatida kirganida u o'zining misoli bilan haqiqiy musulmon qanday bo'lishligi kerakligini ko'rsatdi. Qur'onda buyurilganidek u hech kimga qarshi zo'ravonlik ishlatmadi. 1099-yildan boshlab shaharda salibchilar tomonidan yo'q qilingan, begunoh o'ldirilgan musulmonlar uchun qasos olmadi. Hech bir masihiy qatl qilinmagan. Bironta ham zulm qilinmagan. Salohiddin pravoslav nasroniylariga va'da qilganidek, zo'ravonlik, qotilliklar qilmagan. Shahar aholisi to'liq tinchlik va hamjihatlikda yashagan. U shaharda islom adolatining yuqori tamoyillarini o'rnatdi. Shaharni topshirasanmi? Topshirishdan avval uni yer bilan yakson qilaman. Shaharda ayollar, bolalar bor, ular ko'pchilik. Men aholini ozod qilaman. Shahardan chiqib ketaverishsin. Nasroniylar shaharni bosib olganlarida musulmonlarni qo'ydek bo'g'izlashgan.
Men sizlardan qasos olmayman. Axir men Salohiddinman. Salohiddinga Quddus ko'chalaridan birida yo'liqqan qariya shunday deb so'ragan. Ey büyük qo'mondon, sen düşmanların ustidan g'alaba qozonding. Xo'sh, nega qasos olmaysan? Nega sen ular kabi javob qilmaysan? Ular Quddusni egallab olganlarida ayollaringizni, bolalaringizni va qariyalaringizni qatl qildilar. Salohiddin unga shunday deb javob berdi. Ey qariya, mening dinim zaiflarga nisbatan rahimli bo'lishni buyuradi. Bu menga ayollar, bolalar va qariyalar hayotiga tajovuz qilishni taqiqlaydi. Qariya davom etdi. Din senga nisbatan shafqatsiz bo'lganlarni javobgarlikka tortishga to'sqinlik qiladimi? Salohiddin unga javob qildi. Ha, bizning dinimiz yaxshilik qilishni va kechirishni buyuradi. Bu bizni yomonga yaxshilik bilan javob berishni, zimmamizdagi majburiyatlarni bajarishni va bizdan oldin yomon ish qilganlarni kechirishga o'rgatadi. Bu so'zlardan hayratda qolgan qariya. Bu qanday go'zal din. Keksayganimda meni haq dinga hidoyat qilgani uchun qodir zotga minnatdorman. Qariya bu so'zlarni aytib, islomni qabul qilish istagini bildirdi va tavhid kalimasini keltirib musulmon bo'ldi. Sharqdan va g'arbdan kelgan manbalarda aytilishicha, Nasroni ayolning qizini o'g'irlab, musulmonlarni qul bozorida sotib yuboradilar. Ayol qizini topolmay dod faryod soladi. Shunda uni do'stlardan biri Salohiddindan yordam so'rashni maslahat beradi. Ayol yordam so'rab kelgach, Salohiddin shaxsan o'zi qizni izlashga tushadi. U o'g'irlangan qizni onasiga topib bergach, ayol unga tiz cho'kib deydi. Ey sulton, na qadar buyuksan. Qani endi bizni g'arbdagi qirollar ham sen kabi oliy janob bo'lsa. Nasroniy Yevropa ham sulton Salohiddinni, garchi u salibchilarning asosiy raqibi bo'lsa-da, uni hurmat qilar edilar. Chunki undagi jasorat, raqibiga nisbatan sahiylik va oliy janobligini tan olardilar. Salibchilarning asosiy yetakchisi, Sheryurak laqabli ingliz nasroniy qiroli Richard I Salohiddin bilan deyarli do'stlashdi. Richard Salohiddin haqida faxrli maqtov so'zlarini aytgan. Ushbu ikki tarixiy shaxs, musulmon Salohiddin va nasroniy Richard hayotlarida bir-birlari bilan faqat bir martagina ko'rishgan. Richardning ittifoqchilari salib yurishida uni yordamsiz tashlab qo'ygach, qirol Richard va sulton Salohiddin o'rtasida tinchlik sulhi tuzilgan. Kurd sarkardasi Salohiddin, musulmonlarning buyuk sultoni. Quddusni salibchilar ishg'olidan 88 yil o'tgach ozod qildi. U ustozi Nuriddin Zankiyni orzusini ro'yobga chiqardi. Quddusda masjidlar qayta ta'mir qilingach, Nuriddin Zanki yillar oldin qildirgan minbar Aqso masjidiga qo'yildi. Salohiddin 10 kun atrofida kasal bo'lgach, 1193-yil 4-martda Damashqda vafot etdi. Uning qabriga ey Alloh, bu ruhni o'zing qabul qil va unga jannat eshiklarini och, deb yozishgan. Butun Sharq uni din himoyachisi sifatida yaxshi ko'rardi. Uni vafotidan barcha islom olami aza tutdi. Uni do'st ham, dushman ham, oq ham, qora ham, yaxshi-yu yomon, mo'min-u kofir, barcha insonlar sevardi.
Tarix Salohiddinni buyuk sarkarda, g'arbni sharqqa bostirib kirishni to'xtatgan va islomni himoya qilib o'z kuchlarini nasroniylar va g'arb tomon yo'naltirgan. Shaxsiyatida islomning fazilatlari va ideallarini birlashtirgan qahramon sifatida eslaydi. Salohiddin bu dunyoni tark etgach, merosxo'rlari uni davlatini o'zaro taqsimladilar. Lekin ularning ko'plari Salohiddinga loyiq farzand bo'la olmadilar. Alloh Salohiddin Ayyubiyni rahmatiga olsin. Salohiddin haqida o'yin va filmlar. 2000-yillarda ekranlarga yoyilgan afsonaviy Gladiator filmining ijodkori Ridley Scott tarafidan 2005-yilda ishlangan Muqaddas zamin filmida Salohiddinni rolini mashhur aktyor G'asson Mas'ud ijro etgan. Agar e'tibor bergan bo'lsangiz, bu aktyor ko'plab filmlarda, jumladan Qashqirlar makoni Iroq filmida, Umar ibn Xattob serialida, Tomaris filmida va o'zbekcha Baron va boshqa filmlarda rol ijro etgan. Shuningdek, Salohiddin shaxsiyati ko'plab o'yinlarga ham kiritilgan. Bular jumlasidan Age of Empire o'yinining 2-qismida, Civilization o'yinlarida, Total War o'yinining ba'zi qismlarida, Stronghold Crusader o'yinida bo'lsa, Salohiddinning shaxsiyati Saladin Chesney deb yozilgan. Barchangizga mashhur bo'lgan Assassin's Creed o'yinining 1-qismida Damashq va Quddus ko'chalarida Salohiddinga aytilgan maqtovlarni ko'rasiz. Shunday qilib, Salohiddin Ayyubiy haqidagi video nihoyasiga yetdi. Agar kamchilik yoki xatolar bo'lsa, uzr so'rayman. Agar video sizga yoqqan bo'lsa, qo'llab-quvvatlashni unutmang. Alloh nasllarimizdan Salohiddin kabi avlodlar chiqarsin. Sen uchun Quddus nima o'zi? Hech narsa. Ayni chog'da hamma narsa.